Do'stlar, challenge'ni birinchi kuni qattiq ketyapti va biz kech payt ham yugurgan. Hozir biz Andijonda mana shu kitoblarni yonidan boshlab to'g'ri yuguramiz. Andijondagi yangi qo'liyotgan mostdan o'tdik. Hozir 2 kilometr bo'ldi. Biz Osma yo'liga ham yetib keldik. Hozircha 4 kilometr bo'ldi. Biz keldik. Va endi to'yga soy tomonga tushamiz. Soy Kaysovoydan o'tdim. Hozircha 7 kilometr bo'ldi. Do'stlar, biz sport kollejgacha keldik. Endi orqaga qarab ketyapmiz. Hozircha 10 kilometr bo'ldi. Biz yetib keldik. Bu yerdan chap tomonga qarab yuguramiz. Bank endi bu yog'iga oz qolyapti. Biz Mosga yetib keldik. Bu yog'i oz qoldi. Va nihoyat biz уже yetib keldik. Do'stlar, uyga kelib oldim. Bugun challenge'ni birinchi kun tugadi. Hammaga rahmat.